بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم پیغمبر صلی الله علیه و سلم نین حدیث لرن شایدالره بگون یعنی آلتن سلسله کورساتونه نوبت تگه سانده اچراشیب دروپمز بگونگه کورساتونین مهمانه İmam Buxoriy nomidagi Toshkent Islom oliy ma'hadining hadis bo'yicha mutaxassisi Muhammadxon Sirojiddin o'g'illarini taklif qilganmiz. Domla, xush kelibsiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi bo'lgan hadis ham Islomning madori bo'lgan hadislardan biridir. Hozir hadisni arabiy matnini va o'zbekcha tarjimasini o'qib eshitiramiz, undan keyin uni sharhiga o'tamiz. عن تميم الداري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين نصيحة قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي Tamim Dori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam din nasihatdir dedilar. Kim uchun dedik? Alloh uchun, u zotning kitobi uchun, u zotning rasuli uchun va musulmonlarning imomlari hamda ommalari uchun dedilar. Buxoriy, Muslim, Abu Dovud, Termiziy va Nasoiylar rivoyat qilishgan. Domla, avvalambor bu hadisning roviysi bo'lgan Tamim ad-Doriy haqlarida bir og'iz suhbat yuritsak, marhamat. Bu hadisni roviylari Tamim ad-Doriyga kelsak, u kishi to'liq ismlari Tamim bin Aws bin Xorija bo'lib, Bani Lahm qabilasidan bo'lib, ota-bobolari aslida Falastinda yashagan bo'lishgan va Doriy bo'lib nisbat berishlari o'sha vaqtda Falastinda Baytul Maqdisni xizmatchilari, o'shanga umrlarini sarflaganlari uchun ota-bobolari shu nisbatni olishgan. Tamim ad-Doriy islomga kelishlaridan oldin Nasroniy diniga mansub bo'lib, Falastinda istiqomat qilganlar va ota-bobolarini kabi o'sha Baytul Maqdisni obidi va rohib kishi bo'lganlar. Rohib deganimiz bu Nasroniy dinidagi olimlaridan hisoblanadi. Islomga birinchi bo'lib o'z xohishi bilan nasroniylardan, rohiblardan o'z xohishi bilan islomga kirganlardan Tamim ad-Doriy bo'ladilar. Tamim ad-Doriy radhiyallohu anhu hijratning 9-yilida Madina Munavvaraga islomni qabul qilish uchun o'zlari ukalari tashrif buyurishadi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'rib musulmon bo'ladilar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafotlaridan keyin Madinada istiqomat qilib qoladilar. Bu kishi rivoyatlarda kelishi bo'yicha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin Umar roziyallohu anhu davrlarida masjidga avval chiroq yoqish odatini Baytul Maqdisdan musulmon yurtlariga, xususan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning Masjid-i Nabaviylariga Umar roziyallohu anhu davrlarida chiroq yoqib yoritishni yo'lga qo'yganlar. Undan tashqari bu zot Umar roziyallohu anhu davrlarida islomda eng birinchilardan bo'lib qissaxonlikni, masjidda va'z qilishni yo'lga qo'yganlar. Umar roziyallohu anhu'dan ruxsat so'raganlarida avvallari bu narsalar joriy bo'lmagan uchun biroz ikkilanib, keyinchalik Tamim ad-Doriyga nima deysan desa, biz insonlarni yaxshilikka chaqiraman, Allohning kitobiga, diniga, Qur'onga chaqiraman deganlaridan keyin u kishiga, demak, qissaxonlik qilishga masjidda ruxsat beradilar. Bu kishi o'zlarini ibodatlari, Qur'onni ko'p tilovat qilishlari va kechasida tahajjud namozlarini juda ham uzoq va mukammal o'qish bilan tanilgan, mashhur bo'lgan kishilardan bo'lib, rivoyat qilinishlicha Ka'bada birinchi bo'lib 7 kunda xatm qilgan kishi ham aynan Tamim ad-Doriy bo'ladilar. Uning ustiga rivoyatlarda kelishi bo'yicha odatda u kishi 7 kunda Qur'onni xatm qilar ekanlar.
ba'zi bir rivoyatlarda kelishicha masjidda bir kun xufton namozidan keyin Alloh subhanahu va taoloni talfahu vujuhahumun naru va hum fiha kalihun oyatini tilovat qilib u yerda ularni yuzlariga do'zax purkaladi va yuzlari badbashara bo'ladi oyatini o'qib to bomdod azon etgunicha shu oyatni tilovat qilib namoz o'qiganlari rivoyat qilingan. Kechasi ibodat qilishlari bilan bir qatorda bu narsani biror kishiga bildirishni xohlamaganlar va doimo men kechasi bilan namoz o'qib chiqib birovga buni aytganimdan ko'ra ikki rakat namoz o'qiganim ham yaxshi, ya'ni riyo bilan qilingan uzoq va ko'p ibodatdan ko'ra ikki rakat maxfiyda o'qilgan namoz yaxshi deb doim ibodatlarini maxfiy tutishga harakat qilganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni o'tirib bomdoddan keyin sahobiylarni chaqirib o'tirib turinglar dedilar. Men sizlarni bir muhim ishga emas, lekin tamimiddori meni huzurimga kelib qadimda islomga kirishidan oldin bo'lgan bir voqeani hikoya qilib berdi deb Imom Muslimda buni rivoyati to'liq keltiriladi va muhaddislar orasida ahli ilmlar orasida bu hadisul jassosa deb tanilgan. Qissani qisqa xulosa shundan iboratki, Tamimiddori o'sha islomga kelishlaridan oldin bu kishi ko'p tijorat bilan shug'ullanganlar, kemalari g'arq bo'lib bir olorga tushib qolishganda badani sochga to'la, yuzini ortidan ajratib bo'lmaydigan bir maxluq kelib, bu kishilarni zanjirband bo'lib turgan dajjolning oldiga olib borganliklari va u bilan bo'lgan suhbatni batafsil payg'ambar sollallamga aytib berganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni to'plab sahobalarni bu hadisni aytib, men sizlarni to'plaganimning sababi men sizlarga dajjol haqida aytib beradigan hikoyamni tasdig'ini mana Tamimiddori aytdi deb aytganlar. Va Tamimiddori shunday qilib sahobalarning ichida umuman islom tarixida ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yakka yagona hadis rivoyat qilgan sahoba bu kishi bo'ladilar. Haqiqatda Tamimiddori radiyallohu anhu asosan ibodatlarimdan mashhur bo'lganlari ko'p kitoblarimizda kelgan ekan. Xususan bir rivoyatda u kishi bir kecha tahajjudga uxlab qolgan paytlarida ertasi kuni turib shunga nadomat qilib uxlab qoldim deb o'zlarini koyib, bir yil davomida kechasini uyqusiz ibodatda o'tkazganlari haqida ham rivoyat bor ekan. Undan tashqari u kishini namoz uchun, ya'ni ibodat uchun 1000 dinorlik alohida kiyim olganlar haqida ham rivoyatlar bor ekan. Alloh barcha sahobalarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Endi bugungi o'rganayotgan islomning madori bo'lgan hadislardan sanalgan ushbu ko'rsatuvimizning mavzusi bo'lgan ulamolarimizning orasida din nasihatdir deb tanilgan hadis haqida ulamolarimizning fikrlarini bir o'rgansak, ular bu hadis haqida nimalar deyishganligini eshitsak yaxshi bo'lar edi. Buyuk alloma ustozimiz shayx hazratlari ham alohida din nasihatdir degan kitob bitganlar, uni ustiga bu biz o'rganayotgan hadisimizga ham ajratib alohida risolacha yozganlar. Qadimgi ulamolarimiz mana Abu Dovud Sijistoniy rahimahulloh o'zlari bu fiqhni madori o'qib bo'lgan hadislardan biri aytganlar. Hofiz Abu Naim Asfahoniy ham bu hadisni madori bo'lgan hadislardan biri, asosiy hadislardan biri deganlar. Va Imom Tusiy ham bu hadis dinni to'rtdan biri hisoblanadi deb aytganlar. Imom Muslim esa shu gaplarini naql qilib, ko'pchilik ulamolar bu dinni to'rtdan birini anglatuvchi hadis emas, balkim dinni barchasini anglatuvchi hadis desak to'g'riroq bo'ladi deb aytganlar. Avvalambor o'zi ulamolar din nima deganda, dinga ta'rif berishganda, din o'zi arabcha so'z bo'lib, din demak mukofot, jazo, mukofot berish, jazo berish ma'nolarida keladi, qarz ma'nolarida keladi, amal ma'nolarida keladi, lekin ulamolar din nima deganda, din bu ilohiy ta'limotlar majmuasi bo'lib, u insonlarni Robbisiga bo'lgan aloqalarini tartibga soluvchi, insonlarni boshqa insonlarga nisbatan aloqalarini
tartibga soluvchi va insonlarni tashqi atrof muhit, nabotot olami, jamodot va hayvonot olamiga bo'lgan aloqalarini tartibga solishdan iborat bo'lgan ilohiy ta'limotlar majmuasi deb aytishgan. Domla, mana suhbat jarayonida siz bu o'rganayotgan hadisimizni asosiy iborasi din nasihatdir degan iborani, din kalimasini, ya'ni din so'zini ma'nosi haqida so'z yuritdingiz. Endi ikkinchi qismi nasihat haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Nasihat so'zi bu arabcha so'z bo'lib, arablarning o'zida ham nasihat degan so'zga o'xshash juda ham keng qamrovli ma'noli so'z, bunaqa boshqa so'z yo'q deb ulamolar aytishgan. Buni sababi u juda ham keng qamrovli, keng ma'noli so'zlar, jamlovchi so'zlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana ulamolar rivoyat qilishadi, utitul qur'ana va mithlahu ma'ahu va utitu jawami'al kalim. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshqa payg'ambarlardan ajratib turadigan nuqtalari bu jawami'al kalim, pur ma'no hikmatli so'zlar berildi menga deganlar. Va o'sha arab kalimalari, arab tili juda ham keng boy til bo'lgani bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning ilhomi bilan u zot faqatgina Alloh taoloning vahiysi orqali gapiradilar va umumiy hadislarni ma'nosi ham ma'naviy vahiy hisoblanadi. Garchi lafzi payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning o'zlaridan bo'lgani bilan, lekin uni ma'nosi Alloh taolodan bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu hadisda nasihat so'zini ishlatdilar. Nasihat so'zi bu arab tilida, bizni o'zbekchaga o'giradigan bo'lsak, bu xolislik, poklik, sadoqat va ixlos ma'nolarini bildiradi. Buni ulamolar, Imom Xattobiy, nasihat bu jamlovchi so'z bo'lib, bu nasihat qilayotgan kishiga nasihat qiluvchi tarafdan faqatgina yaxshiligini xohlash. Bu o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, bu xolislik, sodiqlik, samimiyat, xayrxohlik, boshqaga bo'lgan nasihatgo'ylik ma'nolarini o'z ichiga oladi. Domla, siz aytganingizdek, bu nasihat so'ziga ulamolarimizning ko'p ta'riflari bor ekan. Haligi so'zingizni boshida aytganingiz, bu so'z o'zi jamlovchi, ya'ni juda ko'p ma'noni o'z ichiga oluvchi so'z dedingiz. Agar e'tibor beriladigan bo'lsa ham, ulamolarimizning ta'riflarini aksarida bu jamlovchi so'zdir deb ta'rif boshlangan ekan. Bundan ma'lum bo'ladiki, nasihat so'zini ma'nolari juda ko'p, juda ser ma'no. Shuning uchun bu hadisdagi ma'lumotlar ham dinimizni aytganingizdek har bir sohasini o'zining ichiga qamrab oladi. Din deganda mana hadis ulamolari orasida Jabroil hadisdan ham dinni nimaligini o'rgansak bo'ladi. Jabroil alayhissalom inson shaklida sahobalarni orasiga kelib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldilariga o'tirib savol beradilar. Savol berganlarda payg'ambarimiz javob bersalar, uni tasdiqlaydilar. Sahobalar ajablanishadi. Ya'ni u kishi islom nima, iymon nima, ehson nima deb savol berib, u kishining javoblarini eshitib tasdiqlab turib ketadilar. Undan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kimligini bilasizlarmi deb so'rashganda, sahobalar Rasululloh siz o'zingiz bilguvchirosiz, ya'ni siz yaxshi bilasiz deganlar deyishganda, bu Jabroil sizga diningizni o'rgatish uchun keldi deb marhamat qilganlar. Shundan bilinadiki, din islom, ya'ni iymon va ehsonni majmuasidir. Endi bu yerda matnni davomida keladigan sahobalarimizning savoli kim uchun deb so'rashdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh uchun, u zotning kitobi uchun, u zotning rasuli uchun, musulmonlarning imomlari va ommalari uchun bo'ladigan nasihat haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Nasihatni mana sahobalar so'rashdi, liman, kim uchun deb so'rashdi. Demak, nasihat kim uchundir dur qilinar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom shunday javob berdilarki, lillahi dedilar, Alloh uchun dedilar. Yuqorida aytib o'tdik, nasihat qilish degani birovga nasihat qilish degani. Arablar birovga nasihat qildi va birov uchun nasihat qildi. Nasaha fulanan, nasaha li fulan deb
tabir aytishar ekan. Ya'ni falonchiga nasihat qildi yoki falonchi uchun nasihat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aynan ikkinchi iborani qo'lladilar. Nasaha lillahi, ya'ni Alloh uchun nasihat qilish. Ulamolarimiz Alloh uchun nasihat qilish degani nima degani degan savolga qisqa lo'nda qilib ham javob berishgan, batafsil ham javob berishgan. Batafsil javob berishganda Allohga nasihat qilish, Alloh uchun nasihat qilish bu Alloh taologa birinchi avval eng avvalo bor iymon keltirish. Alloh taoloni yakkaligiga iymon keltirish. Alloh taoloni barcha sheriklaridan poklash. Ismi sifatlariga to'liq iymon keltirish. Barcha kamolot sifatlarini Alloh taologa nisbatini berish. Alloh taoloni barcha nuqsonlardan poklash. Alloh taoloni to'atida bardavom bo'lish. Alloh taoloni ma'siyatidan chetlanish. Alloh taolo bandam deb suygan vali bandalarini, Alloh taologa mahbub bo'lgan bandalarini barchasiniga muhabbat qilishlik. Domla, mana hozir hadisning lafzida kelgan Alloh uchun iborasidagi Alloh uchun qilinadigan nasihatlar haqida ma'lumot berdingiz. Rahmat. Endi hadisning davomidagi Alloh taoloning kitobi va rasuli uchun deyilgan lafzlardagi nasihat qanaqa bo'lishi haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Allohning kitobi deganda bu Alloh taoloning oxirgi nozil qilgan kitobi, bu Qur'oni Karim nazarda tutiladi. Birinchi o'rinda bu Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taoloning kalomi ekanligiga iymon keltirish. U zot Qur'onni nozil qilganligiga iymon keltirish. Alloh taoloning kitobi, Alloh taoloning kalomi Qur'on bu boshqa maxluqlarning kalomiga mutlaq o'xshamasligi, unda nuqsonni yo'qligi, uni barkamonligi, uni mo'jizaviy kalom ekanligi, uni ma'nolarini tadabbur qilish, uni to'liq tilovat qilish, tilovat qilganda ham xushu-xuzu bilan tilovat qilish, bu yerdagi kelgan buyruqlar, qaytariqlarga so'zsiz itoat qilish, noto'g'ri ta'vil yoki noto'g'ri ta'nalardan Qur'onni himoya qilish, insonlarni Allohning kalomiga chaqirish, uni ma'naviy va moddiy ma'noda ulug'lashlik. Allohning rasuli uchun nasihat deganda Allohning rasuliga avvalambor payg'ambar ekanliklariga iymon keltirish. U kishini hayotlik vaqtlarida hurmat ehtiromlarini joyiga qo'yish, yordam berish. Har qanday yordamlar, ma'naviy, moddiy yordamlar so'rasalar, so'zsiz itoat qilish. U kishini sunnatlarini tiriltirish, u kishining odoblari bilan odoblanish. Sunnatlariga keladigan har xil ta'nalardan himoya qilish. U kishiga aloqador bo'lgan shaxslarni, ahli baytlarini hurmat qilish, sahobalarni hurmat qilish. U kishining sunnatlarini o'rganayotganda u kishining odoblariga amal qilib, lutf bilan insonlarga yengillik qilib, insonlarga qanday muomalada qilgan bo'lsalar, o'shanday muomalada bo'lishlik, demak, payg'ambar alayhisolatu vasallam uchun bo'lgan nasihatlardan hisoblanadi. Albatta, oldingi ya'ni sharh qilingan 3 ibora, 3 so'z Alloh uchun, uning kitobi va rasuli uchun bo'lgan nasihatlar bu dinni asosini tashkil qiladigan nasihatlar. Yana hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan mavzulardan musulmonlarning imomlari uchun bo'ladigan nasihat ham bugungi, xususan bugungi kunimizda juda muhtoj bo'lingan bir jabhalardan, shu haqida ham bir oz to'xtalib o'tsak. Musulmonlar imomlari deganda peshvolari nazarda tutiladi. Bu dunyoviy ma'noda ham, diniy ma'noda ham tushuniladi. Peshvolari deganda diniy ulamolari ham, dunyoviy ulamolari ham va ish boshqarib turgan boshliqlari ham imom deyiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam boshqa hadislarda, juda ham ko'p hadislarda keladi, musulmonlarni imomlari uchun nasihat qilishlik nima deganda, xuddi bu oyigi yuqorida sanab o'tgan narsalarni, lekin hammasini o'zini o'rnida musulmonlarni imomlariga nasihat qilishlik, ularni haq yo'lda ularga yordam berishlik, ularni haqqilariga duo qilishlik, ularga qarshi chiqayotgan yoki ular haqida bo'xton, tuhmat qilayotgan kimsalarni qaytarishlik,
ularni haqqilariga doim duoda bo'lishlik. Shu o'rinda qadim ulamolarimizdan ko'p rivoyatlar keladi. Agar meni bir dona agar qabul bo'ladigan duoim bo'lganda edi, men sultonni haqqiga duo qilgan bo'lar edim. Chunki Oysha onamizdan rivoyat qilgan hadisda Aisha radhiyallohu anha innalloha la yuza'u bis-sultoni ma la yuza'u bil-Qur'an. Oysha onamiz rivoyat qilgan hadislarida shunday aytadilarki, Alloh taolo Qur'on bilan qaytarmagan narsasini sulton bilan qaytaradi, peshvolar bilan, boshliqlar bilan qaytaradi dedilar. Bu demak, boshliqlarni, peshvolarni qanday ahamiyatga egaligini bu hadislardan bilib olamiz. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisda boshqa rivoyatlarida o'sha ba'zilarida musulmon kishi tarafidan peshvolarga qilingan nasihat aytilgan bo'lsa, bir necha rivoyatlarda buni aksi aytilgan, ya'ni peshvolarni omma musulmonlarga, omma xalqqa nasihat qilishi deb aytilgan. Bu ham xuddi shu narsani teskarisi, aksincha, demak, boshliq peshvo u diniy peshvo bo'ladimi, dunyoviy peshvo bo'ladimi, xalqqa, insonlarga nisbatan muruvvatli, saxovatli bo'lishi, og'irini yengil qilishi, har xil masalalarini yechib berishi, o'zini manfaatlaridan ko'ra xalqni, ommani manfaatini ustun ko'rishi, bu o'sha imomni, peshvoni omma xalqqa bo'lgan nasihati hisoblanadi. Domla, mana hozirgi so'z yuritayotganimiz, ya'ni musulmonlarning imomlari uchun nasihat borasida bizni ulug' ajdodlarimiz islom dinini peshvolari hayotidan ham ba'zi bir voqealarni eslab o'tsak bo'ladi. Masalan, Umar ibn Abdulaziz o'zlari ya'ni xalifa bo'lgan paytlarda menga o'zingizdan eng yaxshi ikki kishini taqdim qiling deb so'raganlarda, u kishilarni taqdim qilishganda ularni oldilariga olib, men qachon amirlik, ya'ni davlatni ishi bilan, o'sha sultonni ishi bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsam, meni oldimda o'tirib, mendan boshqa narsaga chalg'imaysizlar, ya'ni meni qilayotgan hukmimga, olib borayotgan ishlarimga ehtimom bilan qaraysizlar. Qachonki bir xatolik bo'ladigan bo'lsa, menga Allohni eslatasizlar, bu narsani noto'g'riligini bildirasizlar deganlar. Shunga o'xshagan misollar albatta, ya'ni islom tarixida juda ko'p. Undan tashqari arablarning o'zi gaplari bor. Sayyidul qavmi xodimuhum, ya'ni qavmni sayyidi, ya'ni ulug'i shu qavmni o'zini xodimi degan borada bu haqida ham bir oz to'xtalsangiz. Bu haqda juda ham rivoyatlar, namunalar ko'p. Mana Umar roziyallohu anhu doim aytadigan bo'lganlar: "La khayra fikum illam taf'aluha va la khayra illam naqbalha." Sizlarda yaxshilik yo'q agar nasihatni qilmasanglar. Bizga xayrxoh bo'lmasanglar, bizni xato kamchiliklarimizni to'ldirib turmasanglar va bizda ham yaxshilik yo'q agar shu xolis qilingan nasihat, xayrxohlik, samimiyatni qabul qilmasak deganlar. Ulamolar bu nasihatlar to'g'risida batafsil ham to'xtashgan, xususan boshliqlarga, peshvolarga bo'ladigan nasihat bu alohida bo'lishligi, ommani ichida hammani e'tiborini tortishlik uchun, riyokorlik qilish uchun, birovni sharmanda qilishlik uchun emas, balkim xolis, alohida, yakka tartibda bo'lishini aytishgan. Bu xususida o'sha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan ham musulmon odam sitr qiladi deganda, o'sha aybini bekitib, u bu aybiga ko'zingiz tushsa, demak, chetda alohida nasihat qilish, alohida yo'l ko'rsatib, uni adashganlarini aytishlik tavsiya qilingan. Xususan peshvolarga nisbatan bu ma'no yana ta'kidliroq bo'ladi. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi: "Agar juda noiloj, agar peshvoga nasihat qilinishi zarurat tug'ilsa, juda ilojsiz bo'lsa, uni takka tartibda alohida qilinishi kerak" deb aytiladi. Mana hozir musulmonlarni imomlari uchun bo'lgan nasihat haqida gaplashdik. Endi hadisni yakuniy iborasi, yakuniy so'zi musulmonlarning ommasiga bo'ladigan nasihat haqida ham bir ikki og'iz so'z yuritsak. Musulmonlarni ommasiga nasihat qilish avvalambor payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bu hadisdan boshqa hadislarda, Imom Tabaroniy rivoyat qilgan hadisda, kim musulmonlarni ishiga ham chekmasa, u bizdan emas dedilar. Va kim tong ottirganda, kun botganida Alloh uchun, Rasuli uchun, musulmonlarning imomi va ommalari uchun
nasihat go'y bo'lmasa, u bizdan emas deb marhamat qilganlar. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mu'minning ustidagi haqlari aytilganda 6 ta xislat aytilgan. Buni bittasi idaston sahaka fansahu. Agar sizdan nasihat so'rasa, maslahat so'rasa, demak, xolis unga nasihat berishlik bu mu'minning mu'mindagi vazifasi hisoblanadi. Boshqa hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam agar bila turib bir yaxshilik bir yerdaligini bila turib xiyonat qilib yoki xayrxohlik qilmasdan birodariga nasihat qilishni bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xiyonat deb atadilar. Demak, o'zingizga bu mu'minlarni ommasiga bo'lgan nasihat ularni yoshlariga rahm shafqat ko'rsatishlik, yoshi kattalarga ehtirom ko'rsatishlik, xursandchiliklari uchun xursand bo'lishlik, xafachiliklariga xafa bo'lishlik. Bu borada mana Imom Abu Hanifa rahimahulloh, Imom Azam rahimahullohdan mashhur rivoyat bor. Bir kuni Kufada 40 ta xonadon yonib ketganda yonlariga kelib xabarni berishganda sizni ham 40 ta xonadon yonib ketdi, ammo sizniki yonmadi deganda alhamdulillah degan ekanlar. Va bu gapni aytadilarki, umrimni oxirigacha mana shu gapimga istig'for aytdim. Chunki 39 ta xonadon, 40 ta xonadonni yotib o'zlarining shaxsiy manfaatlarini o'sha yerda beixtiyor manfaatini o'zlari xursand bo'lib alhamdulillah deyorganlari uchun, chunki bu yerda katta musibat, o'sha balkim shahar miqyosida, mamlakat miqyosida katta musibat bo'lgani uchun o'sha hamdardlik bildirmaganlari, shoshilib alhamdulillah deb yuborganlariga bu to'mir istig'for aytib yurdim dedilar. Bu borada nasihat borasida yana Imom Abu Hanifadan mashhur rivoyat bor. Bir ayol kishi ko'ynagini sotaman deb 15 dirham bersiz mayli deb kelganda, bu ko'ynakni narxi 50 dirham turadi deb aytganlar. Yo'q, men 15 ga roziman desa, yo'q, men buni narxi 50 dirham turadi deb mana 50 dirhamga sotib olganlar. Mana bu ommaga, xalqqa, umum musulmonlarga demak o'sha nasihat go'y bo'lganlardan. Bu xususda yana aytib o'tsak bo'ladi, bizda mana shariatda belgilangan qoidalardan tashqari mana ba'zida savdolar, bitimlar to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin birovni qonavayron bo'lganidan, birovni majburiyatidan foydalanib ba'zi bir savdolarni bajarishlik ham bizning fiqh kitoblarimizda muruvvatga zid ishlardan deb aytiladi. Xususan mana ba'zi bir xalqchil bo'lgan mollar tortilib qolgan vaqtida shuni narxini sun'iy ravishda ko'tarib qo'yishlik yoki shunga o'xshagan ishlar bilan shug'ullanishlik aslida shariat nuqtai nazaridan harom bo'lmasa-da, lekin bu muruvvatga xilof degani bu nasihatga xilof, xayrxohlikka. Agar o'zingizni ham shu narsaga ehtiyojingiz turgan tushib turgan vaqtda o'shani ham siz arzonga olishga ehtiyojingiz bor edi, lekin siz buni oshirib yuborganingiz, demak bu muruvvatga zid ishlardan deb aytilgan. Rahmat domla, mana ko'rsatuvimizni nihoyasiga bir xulosa qiladigan bo'lsak, albatta bugungi o'rgangan hadisimiz hozirgi kunda jamiyatimiz uchun, musulmonlar uchun juda ahamiyatligini yana bir bor ta'kidlab o'tishimiz kerak. Chunki bu hadisda butun dinni qamrab olgan, ya'ni dinning hamma sohasida eslab o'tganimizdek zarur bo'lgan nasihat haqida so'z yuritdik. Bundagi ta'limotlarni tatbiq qilinadigan bo'lsa, musulmonlarni bir-birlaridan bo'ladigan muomalalarida, ya'ni bir-birlariga nasihat qilishlari, bir-birlarining xatolarini to'g'rilashlari, ikkinchi tarafdan nasihat qilingan odamlar o'zlarining xatolarini tushunib, qilingan nasihatni chiroyli qabul qilib, unga amal qilishadigan bo'lsa, bu dunyoyu oxiratimiz uchun juda chiroyli bir amal bo'ladi. Dunyoda ham oxiratda ham saodatmand bo'lishimizga sabab bo'ladigan ishlardan bo'ladi. Shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.